İctimoiy tarmoqlarda tarqalgan video lavhada yo'lovchilar hayotini xavf ostiga qo'yib, avtobusni qarama-qarshi yo'nalishda boshqargan haydovchi aniqlandi. Mazkur yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi Isuzu rusumli avtobus 2021-yilning 14-oktyabr kuni soat 11:30larda Samarqand shahrining Amir Temur ko'chasida qarama-qarshi yo'nalishda harakatlangan. Holat yuzasidan Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, avtobus haydovchisi aniqlandi. Tekshiruv davomida haydovchi avtobusni tegishli hujjatlarsiz boshqarib yurganligi, qolaversa transport vositasiga qo'shimcha jihoz, ovoz kuchaytirgich o'rnatganligi ham ma'lum bo'ldi. Holat tegishli tartibda rasmiylashtirildi va transport vositasi vaqtinchalik jarima maydonchasiga joylashtirildi. Hurmatli haydovchi, mana shu ko'rib turganingizdek, ijtimoiy tarmoqlarga ushbu avtobus transport vositasini o'zingiz va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirib, qarama-qarshi yo'nalishga harakatlanganligi to'g'risida holati ijtimoiy tarmoqlarga chiqib ketganda, nima sababdan transport vositasini bu holatda yo'l harakati qoidalariga amal qilmasdan boshqardingiz? Kelayotdim, o'ng tomonimda mashina chiqib qoldi. Majburligimdan uni urib yormay deb turib, istirishga palasaga chiqdim. Qarorlar toshayman, takroran bunaqa narsa takrorlamayman. Qilgan ishimdan afsusdaman. Qolgan haydovchilarga nima tavsiya qilasiz? Qolgan avtobus haydovchilariga ham asosiy qaydashdi. Bunaqa narsa qilmaslikni tavsiya qilaman. Qilgan ishimdan afsusdaman. Hurmatli avtobus haydovchilari, siz jamoat transportini boshqarmoqdasiz. Eng asosiysi, ko'p insonlarning hayoti uchun javobgar shaxs hisoblanasiz. Shunday ekan, qoidalarni buzmang.